Ikkinchi erim juda muloyim, o'ziga xos sirli inson edi. U meni doim qadrlardi, e'tiborli bo'lib, har bir kunimni go'zal tusda o'tkazishga harakat qilardi. Bir kuni u menga bir sirli kecha tayyorlaganini aytdi. "Nima bo'ladi?" deb so'radim. U esa faqat jilmayib, "Bugun sen o'zingni malika deb his qilasan", dedi. Kechqurun u uyga ikkita yaqin do'stini olib keldi. Ular xushmuomala, hurmatli va madaniyatli yigitlar edi. Biz birga suhbatlashdik, ular meni hijolat qilmaslik uchun juda ehtiyotkor bo'lishdi. Avvaliga noqulay tuyuldim, ammo ular bilan ko'proq gaplashganim sayin ko'nglim yumshab bordi. Tun davomida ular menga alohida e'tibor qaratishdi. Quloqni quvontiruvchi musiqa, yumshoq yorug'lik, shirin suhbat va tabassumlar orasida men o'zimni xuddi ertakdagi kabi his qildim. Erim menga qarab, "Sen mening orzumdagi ayolsan. Bugungi kechani senga unutilmas xotira qilib bermoqchi edim", dedi. Men beixtiyor ko'zlarimga yosh oldim. Bu kecha men uchun faqat lazzat emas, balki tushunish, mehr, hurmat va ozlikni qayta his qilish edi. O'sha tundan so'ng bizning munosabatlarimiz yanada kuchaydi. Men o'zimni avvalgidan ham baxtliroq, qadrlanganroq his qildim. Bu tun yuragimda abadiy qoladigan mehrga to'la voqea bo'lib qoldi. Tong nurlari derazadan sekin tushar, xonaga iliqlik kirib kelayotgan edi. Men hali ham o'sha tunning sehridan chiqolmagan holda jim yotardim. Yonimda erim qo'limni ushlab, mehr bilan yuzimga qarab jilmayardi. "Qanday his qilyapsan, malikam?" dedi u ohangdor tovushda. Men jilmayib, "Bu tun hayotimni o'zgartirdi. Birinchi marta o'zimni to'liq ayoldek his qildim", dedim. U meni quchoqlab, "Sen bundan ham ko'progiga loyiqsan. Sen mening hayotimdagi eng noyob ayolsan", dedi. Ammo o'sha kechaning aks-sadosi uzoq davom etdi. Uning ikki do'sti ham mendan hurmat bilan xayrlashdi va meni faqat bir ayol emas, yuragi chuqur inson sifatida ko'rishlarini aytishdi. Hech qanday to'siq, noqulaylik yoki zo'rlik yo'q edi, faqat ishonch va mehr bor edi. Keyingi haftalarda erim bilan munosabatimiz yanada mustahkam bo'ldi. Biz ko'proq suhbatlashadigan, bir-birimizni tinglaydigan va hatto sirlarimizni bemalol aytadigan bo'ldik. U men uchun endi faqat turmush o'rtoq emas edi, balki yuragimning boshqa yarmi edi. Bir kuni u shunday dedi: "Sening nuring boshqa odamlarni ham yoritdi. Men senga ozodlik va muhabbat bermoqchiman." Men jim qoldim. Bu nimani anglatardi? Yana boshqalar bilan ham yaqinlik qilish erkinligi bormi? Yoki o'sha tun faqat bir martalik tajriba edi? U yelkamga qo'lini qo'yib, "Qanday yashashni faqat o'zing hal qilasan. Men seni hech qachon majburlamayman. Men senga ishonaman", dedi. Men o'sha daqiqada angladim, chinakam baxt bu shunchaki ehtiros emas, balki tushunish, hurmat va qalbdagi erkinlik edi. Endi biz faqat er-xotin emas edik. Biz ikki qalb, bir-birining eng yaqin do'sti, hayot hamrohlari edik. Kunlar o'tib bordi. O'sha kechadan so'ng o'zimda qandaydir o'zgarish sezdim. Ichimdagi ayol uyg'ongan edi, ishonchliroq, ko'proq mehr bilan qaraydigan, hayotni chuqurroq his qiladigan ayol. Erim bilan munosabatimiz chuqurlashdi. Biz bir-birimizni yanada yaxshi tushunadigan bo'ldik. Ammo bu orada tashqi dunyo jim qolmadi. Bir kuni opam uyga keldi va yuzidan xavotir bilinib dedi: "Sen haqingda g'iybatlar yuribdi. Guvoh bo'libsan, ikki erkak bilan birga bo'libsan deyishyapti." Men jim qoldim. Uchinchi shaxslar nazarida bu voqea sharmandalikdek tuyulishi mumkin edi, lekin men uchun bu erkinlik, ishonch va sevgi timsoli edi. "Nega bunday narsa bo'lishiga ruxsat berding?" dedi opam gazab bilan. "Chunki men o'zimni topmoqchi edim. O'zimni anglashni, o'zimni sevmogim kerak edi", dedim sokin ohangda. O'sha paytda angladim, men boshqalarning emas, o'z yuragimning ovozini eshitishim kerak. Bu hayot meniki. Tanam ham, ruhim ham menga tegishli. Erim menga qarab qo'limni tutdi. "Men seni qanday bo'lsang, shunday sevaman. Erkin bo'l. Qanday yashamoqchi bo'lsang, men yoningdaman", dedi. Bu so'zlar menga kuch berdi. Men endi pushaymon emas edim.
Men o'sha tundan nafratlanmadim, aksincha o'zimni qayta kashf etganim uchun minnatdorman. Biz yangi hayot boshladik. Hech kimga qarshi emas, balki ozligimizga sodiq qolgan holda. Chunki haqiqiy muhabbat bu faqat ehtiros emas, balki bir-birini tushunish, qabul qilish va qo'llab-quvvatlashdir. Endi men avvalgidek emas edim. O'sha tun ichimdagi asl menni uyg'otdi. Men endi qo'rquv bilan emas, ishonch bilan yashay boshladim. Ammo jamiyat bunday o'zgarishni osonlikcha qabul qilmadi. Orqamdan g'iybatlar yurdi, ayrim qarindoshlar yuz o'girdi. Ammo men sukut saqlamadim. Bir kuni katta dasturxon atrofida oila yig'ilganida so'z oldim. Meni ayblanglar, muhokama qilinglar. Ammo men yolg'on hayot emas, chinakam hayot kechiryapman. Men yuragimni tingladim. Sizlar uchun bu sharmandalik bo'lsa ham, men uchun bu ozodlik, dedim. Onam ko'z yoshlarini tiya olmadi. U yonimga kelib, "Qizim, sen chinakam ayolga aylanibsan. Sening baxting menga hammasdan qadrli", dedi. O'sha damda o'zimni to'liq ozod his qildim. Endi men boshqalarga yoqish uchun emas, o'zimni sevish uchun yashar edim. O'z biznesimni boshladim, ayollar uchun treninglar tashkil qildim. Chunki men bilardim, men kabi o'z yo'lini izlayotgan, ozodlikka intilayotgan ayollar ko'p. Erim esa doimo yonimda edi. U meni emas, mening erkinligimni sevdi. Biz birgalikda ulgaydik. Endi biz oddiy er-xotin emas, zamonaviy hayotning hamrohlari edik. Endi men hech kimdan qo'rqmayman. Endi men o'z yo'limdaman. Men ozod ayolman. Yillar o'tdi. Hayotim butunlay o'zgardi. Ilgari hayotda yo'lini yo'qotgan, o'ziga ishonchi past ayol endi yuzlab ayollarni ilhomlantirayotgan, sahnaga chiqib so'z aytayotgan kuchli shaxsga aylandi. Ochgan ayollar markazim tobora kengayib bordi. Qozog'istonning turli viloyatlaridan ayollar kelib, hayotini yangidan boshlash uchun men bilan suhbatlashishardi. Men ularga faqat maslahat bermadim, o'z hikoyamni bo'lishdim. Baxting uchun kurashishdan uyalma. Hech kimga kimligingni isbotlashga majbur emassan, derdim ularga. Erim esa har bir qadamingda yonimda edi. U meni o'zgartirishga urinmadi, meni qanday bo'lsam shundayligimcha sevdi. Bizning muhabbatimiz endi shunchaki ehtiros emas, balki chuqur hurmat va ishonchga asoslangan edi. Bir kuni kechqurun u menga qarab, "Agar hayotni qaytadan boshlash imkonim bo'lsa, yana seni tanlardim", dedi. Men jilmaydim. Men ham. O'sha kecha biz yana bir yangi sahifani ochdik. Endi hayotimizda ayblar, qo'rquvlar, pushaymonliklar yo'q edi. Faqat rostgo'y qalblar va sof tuygular qolgan edi. Endi men baxtliman. Yo'q, men endi baxtimni o'zim yaratgan ayolman. Mening erkinligim, mening g'alabam. Mening hayot yo'lim esa ko'plab ayollar uchun ilhom manbaiga aylandi.